21 asır mucizası Gayret Video Plus Studiyası. Gayret Video Plus Studiyası takdim etdi. Video Plus studiyasi. Oilaviy tadbir va bayramlarni tashkil etish, o'tkazish, texnik va ijodiy xizmat ko'rsatish, ularni video tasvirlarga tushirish, suratga olish va audio yozuvlarini, video, audio, CD, VCD, DVD va boshqa zamonaviy mahsulot turlarini o'z zimmasiga oladi. G'ayrat Video Plus studiyasi. G'ayrat Video Plus studiyasi mahsuloti sertifikatlangan, xizmatlari litsenziyaga ega. Yigirma birinchi asr mo'jizasi G'ayrat Video Plus studiyasi. Matingiz davraga qo'y to'ldiradi. Baxtingiz davraga baxt to'ldiradi. Qadringiz davraga nur to'ldiradi. Quvonchli onlaringiz muborak bo'lsin. Yurakdan qutlovlar parvona bo'lsin. Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum yuzlardan mehr, ko'zlardan sehr, nur yog'ir turgan aziz yurtdoshlar. Bugun ushbu davraga tashrifimiz bejiz emas albatta. Yetti iqlimga dovrug'i ketgan Samarqand shahrida katta bayram, katta shodiyona qolaversa qo'shiq bayrami. Bugun shuni g'urur bilan aytamizki, o'zining shirali ovozi bilan, qolaversa san'ati bilan barcha yurtdoshlarimizning qalbidan chuqur o'rin olgan siz bizning sevimli xonandamiz bilan uchrashish siz bizga bugun nasib etdi. Barchamiz bilamiz, bahor bu gullar fasli. Yoz bu pishiqchilik fasli, kuz esa hosil faslidir, qish esa mo'jizakor fasldir. Bugun suyukli xonadamiz sizga mo'jizakor onlarni hadya etish niyatida, albatta yangi konsert dasturlarini taqdim etish niyatidalar. Shunday ekan, ushbu satrlar bilan kutib olamiz. Dunyoning ko'ngliga sen berding hayot, ko'nglingda olashar yaraldi bayon. Kuylamoq shavqida mohir o'zingsan, shoir ham o'zing, hofiz ham o'zingdirsan. O'zbekiston va Tojikiston xalq artisti Mardon Mavlonov. Samarqand saykali ro'yi zamindir. Samarqand saykali ro'yi zamindir. Umrim qiblasi jonga yaqindir. Samarqand saykali ro'yi zamindir. U mehrim qiblasi jonga yaqindir. Shahar xokin fetkay butun el buyuklar xalq ki bu xatti cebindir. Buyuklar xalq xatti cebindir.
گرم و ادام ای بیل روان جا Yeah.
El Meros teatri. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli hamshahriklar va hamda Samarqandimizda mehmonlari. Mana shu bugungi konsert ayomida men nafaqat o'zim nomidan, barcha san'atkorlar nomidan sizlarni aziz do'stlarimiz, aziz otaxonlarimiz, aziz onaxonlarimiz, opa-singillarimizni mana shu fursatdan foydalanib men mana shu yil hammalaringizga barakali yil, muvaffaqiyatli yil bo'lishini xohlardim. Sensiz tor jahon shodon edik baxtli edik quvonch bir jahon yiroqdasan ko'nglim senda qalbda bor dinam shodon edik baxtli edik quvonch bir jahon yiroqdasan ko'nglim senda qalbda bor dinam ko'nglim ko'nglim sen Sen bilan
konsertimiz devam etmeli. Merhaba. Thank you.
husninga qurbon bo'lar. Halqayi zulfiye parishonga qurbon. Chashmi mast bo'lar u qandonga qurbon bo'lar. Oftob birni tobon qurbon bo'lar. Din avrastay lazom qurbon bilan yor sana qurbon. Din avrastay lazom qurbon bilan yor sana qurbon. Zin chashmayno bar qurul oynaday sinay sofi ko'rinur ey sanjar bu frotin mani jon yozmin yo'q nazot ichinda sen kabi durda oydur men seni chalki yurtam qurbonim yo'q sana qurbon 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 ramay yor sana qurbon ramay bir sirqaning obi hayot istadigi kilabingdin to'kilar qaldi navom yozilur sifaying yozilib sen hay divoninga yuzing hasanot gul yuzingdan manga bir bo'lsa berib uyla zakot man seni ro'y guliston qurbon bilan yor sana qurbon Thank you.
ularga zulm aylama. Qo'llaring panjang qurshab bering morcham miyo. Haylagishna badaning sof har ora piravona. Rahmat qilgan meni bastinga tasadu ufuzul illa jana. Bastingan tasadduq bu fuzul kelajon. Sina yu salfi saqomatshi qurbonlar. Yor sana Thank you.
Avvalo assalomu alaykum. Bugungi tadbir qatnashchilari mana shunday chiroyli koshonada hozir Mardon aka boshda bir yaxshi gapni aytdilarki, kerak bo'lsa toshkentliklar ko'ra kelib konsert qo'ysin deb, lekin hali bu konsertga men konsert qo'yaman deb chiqqan san'atkor birinchisi. Shuning uchun ikkinchidan juda ham samarqandliklarning orzusi bor edi, mana shunday chiroyli zallarimiz bo'lsa, chinam yorug' zallar bo'lsa, mana shunday tomoshabinlar to'lib Samarqandimizda ko'pchilik aytyaptiku, xalq artistlari juda ham ko'p, lekin Samarqandda qolib Samarqandga o'zini ijodini bag'ishlagan san'atkorlar kam, bitta deyish ham mumkin Samarqandda yashab ijod qilayotgan. Shuning uchun viloyat hokimligi nomidan mana shu yerda viloyat hokimi Azam Usmonovich qatnashyaptilar, butun viloyat rahbarlari qatnashyapti, shular nomlaridan Mardon aka ijodlariga ulkan parvozlar, ovozlariga ovoz, yangi yangi qo'shiqlar. Bugun bu yil yubiley arafasida 2750 yubileyda Mardon aka o'zlaridan kamida 3 ta yangi qo'shiq eshitdik. 5 ta ekan, biz eshitganmiz 3 ta. Kelasi yil 10 ta bo'lsin, 15 ta bo'lsin, bunaqa zallar ko'payaversin. Men yuqorida aytdim, zalga hamma dam olgani, chiroyli zalni ko'rgani, san'atdan bahramand bo'lgani keladi. Hammalaringizga katta rahmat. Mana shuna san'atkorlarni qo'llab-quvvatlagan aziz Mardon akaning muxlislariga 2 karra 3 karra katta rahmat deymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshiliklar ko'p bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Rahmat, katta rahmat. Tashakkur. Ayo ey modari g'am deydayman, guli orzoy xud nochidayman. Ayo ey modari g'am deydayman, guli orzoy xud nochidayman. Bas ey g'am hoy dunyo ro chashidi, عذاب های زی بحری ما کشیدی. بس ای غم های دنیا را چشیدی، عذاب های زی بحری ما کشیدی. ایا مادر، ایا مادر، ایا مادر، ایا مادر. ایا مادر لبت پرخنده باشد، روحی رویت مایی تا بنده باشد. ایا مادر لبت پرخنده باشد، روحی رویت مایی تا بنده باشد. برای ما زحمت ها کشیدی، با پایت سر نهیم هر زنده باشد. برای ما زحمت ها کشیدی، با پایت سر نهیم ارزنده باشد. ایا مادر، ایا مادر، ایا مادر، ایا مادر. دعای مادران آبی حیات است، و ما نشتاروی راهی نجات است.
دعای مادران آبی حیات است و ما نشداری راهی نجات است. خدا را شکر گویم هر شب و روز که دارم مادری غمخوار سوز. خدا را شکر گویم هر شب و روز که دارم مادری غمخوار دلسوز. خدا را شکر گویم هر شب و روز که دارم مادری غمخوار دلسوز. ایا مادر، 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 ایا مادر. قدم تشلب مکم یانم قوینسن غنملر کزنی یاشلب دیده تو یانم قوینسن برمگنگه آلر کرم چپانلری قهقرم برمگنگه آلر کرم چپانلری قهقرم چغسن یان اسرم ماهی تابانم قوینسن Gansını yana sürüp mahi tabanım oynasın. Oynasın, oynasın mahi tabanım oynasın. Oynasın, oynasın şirin zabanım oynasın. Oynasın, küksüden ağrını oynatıp
egem canın sinəti Kürsüdən arın minəti Egem canın sinəti Mən də vücudum qiynəti Qıhrəvanın qiynəsin Mən də vücudun qiynəti Qıhrəvanın qiynəsin Oynasın, oynasın Mahi tavanın qiynəsin Oynasın, oynasın Ruh iravanın qiynəsin Mahi tavanın qiynəsin Şirin zavanın qiynəsin Mahi tavanın qiynəsin Surumuzni davom ettiramiz. Xalqimizda bir naqllari borki, shaharga dori darmon kelgunicha unga bitta dona qolaversa bir qiziqchi kelgani afzal deyishadi. Shunday ekan kelinglar bir miriqib kulishib olamiz. Hozir davramizga so'z ustasi Boltaboy Toshmatovni taklif etamiz. Marhamat. Rahmat. Rosa qarsay chaldinglar. İlahim qarsay çalgan odam ertaga ertalab vaqli 100 dollar pul topasi ilohim ha. Hay. Chalishini oling. Topib bo'lsa sinim. Qaysi jinni ertalab 100 dollar tashiydi ya? Bizani ayollarga pul desang gide, gide, gide deydi. Boringlarga shukr. Sizlar borsizlar qarang qanaqa ajoyib zamonlarimiz bor. Xudoga shukr qilishimiz kerak. Mana didor ko'rishdik. Ilgari televizor orqali ko'rishardik, hozir mana yaqindan ko'rishib turibmiz. Ilohim mana shunaqangi san'at saroyini qurgan insonlarga, mana shu mutasaddi akalarimizga yaxshilab qarsay chalib qo'yinglar. Sog' bo'lsinlar ilohim. Sababiki eliga, yurtiga xizmat qilgan insondan hech qachon yomonlik chiqmaydi, lekin mana bunaqa farzandlarimizga, nevara chevaralarimizga albatta bu inshootlar hammasi qoladi. Har doim ham mana shunaqangi yaxshilik qilgan inson men o'ylaymanki umri boqiy bo'ladi, baxtli bo'ladi. Bor bo'linglar, sog' bo'linglar. Qarang, ilgari aytaman, men ilgari faqat televizor orqasida sezardim sizlarni, yaqindan ko'rmasdim. Ko'p saroylarda bunaqa emas. Bu yerda qarang, mana ko'rib turibman, yaqin o'tiribsiz, ha? To'g'rimi? Mana yaqin ko'rishsak bo'ladi. Qarang, zallarimizning yorug'ligini. Zalga e'tibor bering, 80% ayollar o'tiribdi. Men ayollarni maqtashdan boshlayman. Bizani ayolga o'xshagan ayol Afrikada ham yo'q-de. Ertalab soat 5 da turib hovli supuradigan millat dunyoda yo'q, sizlarni boringlarga shukr. Erkaklar qarsay chalib qo'yinglar mana shu ayollarimizga. Bor bo'lsin, sog' bo'lsin. Hozir statistikaga e'tibor bersangiz, qizlarning tug'ilishi ko'p ekan. Hozir 10 ta farzand tug'ilsa bilib qo'yinglar, 8 tasi qiz, 2 tasi o'g'il bo'lar ekan. 10 yildan keyin 10 ta farzand tug'ilsa, 9 tasi qiz, 1 tasi o'g'il bo'lar ekan. 20 yildan keyin 10 ta farzand tug'ilsa, hammas qiz bo'lar ekan. Ana undan keyin erkaklarning obro'sini ko'rasizlar. Etqoy erkaklarni televizorda ko'rsatishar ekan. Bir marta ko'rish erkakni prosta tak 500 so'm bo'lar ekan. Ushab ko'rish 1000 so'm bo'lar ekan. Ayollarimiz bankrot bo'lib ketadi xudo xolasiga. Bor bo'linglar, jinday-jinday hazil qilamiz sizlardan, aqlliga sizlardan, go'zali baribir dunyoda yo'q. Mana chet elga juda ko'p borganman, ayollarga savol bering, javob beramaydi. Mana bizani ayollarga 6 sekund javob beradi. Dunyoda kim ko'p erta eshitadi, bilasizmi? Dunyoda kim ko'p erta eshitadi? Ayollar, baraka toping. Pochcham rosa erta eta ekan de sizga. Haqiqatda ham ayol kishi ko'p erta eshitadi. Mana qiz bola katta bo'lguncha bilib qo'yinglar, erta eshitib katta bo'lar ekan. Turmushga chiqishdan oldin kuyov bola, kelin bolaga rosa erta etar ekan. Seni hu yoqqa oboraman. Senga hu narsani oberaman. Ishonar ekan. Mana endi aytinglar, dunyoda kim chiroyli uxlaydi? Yo'q, bola chiroyli uxlamaydi. Bola degani kechqurun soat 10 dan ertalab soat 5 gacha ota-onasiga xalaqit beradigan zot bo'ladi bu zot. Dunyoda eng chiroyli uxlaydigan zot bu erkak zoti. Nima? Nima? Ishonmasangiz bugun borib eringizga e'tibor bering. Erkaklar juda nejni uxlaydi, mamdoq mana.
Bir xillari tushida gapiradigan erkaklar bor, menda ham. Adalat keling endi, adalat. Payshanba bugun adalat. Matis olib beraman, adalat tilni o'zi olib beraman, adalatsa havo yetmay qopti deng. Ko'zini ochib qarasa xotini bo'g'yapti ekan. Hola qo'lingni ya, bo'g'ib o'ldirasan. Nima yomonlik qildi? Dadasi yeting kim bo'ldilar? Mas bilan 20 yil umr kechirdim. Menga bir to'sh ro'mol olib berganingiz yo'q. Adalatga Matis olib beraman, tilni o'zi. Bu alaqsiradim, xo'pmi? Erkak odam uxlaganda alaqsiraydi. Alaqsiraganingiz yo'q, to'shni adalat dedingiz. Agar ertalabgacha adalat kimligini etsangiz, etdingiz. Bo'lmasa 4 ta bolani tashlab ketaman degan ekan, eri qo'rqib ketibdi. 4 ta bolani tashlab ketsa, 2 tasi bog'chaga chiqadi, 2 tasi maktabga boradi. Xotinini boshda yig'lab o'tirganmish. Adalat, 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 adalat. Padaringa la'nat, oti boshqacha edi-yu, adalat, adalat, adalat. Ertalabgacha, lekin ayollar bilib qo'yinglar. Erkaklar любой situatsiyadan chiqib ketadi. Tongga yaqin qarasa, xotini noz uyqulayotgan ekan, eri yaqqa qarabdi, xotinini quloqining tagiga buyur urdi. Qanaqa qo'chqor ekan? Kim qo'chqor ekan boy tamir qo'chqor endi boy dadasi rost. Odam uxlaganda alaqsirar ekan. Ko'rdingizmi? Odam uxlaganda alaqsiraydi. Men hozir yotaman, uxlab qolib saodatsam uyg'otmagin degan ekan-da. Go-go payt. Endi bular sekret. Xudoga shukr, mana qarang, chet elga chiqishimiz oson bo'ldi. Ilgari chet elga chiqaman desangiz, 1 yil oldin ariza yozishingiz kerak edi. Mahalladan ispirabga, ishxonadan xarakteristika. Hozir umuman ispirabga, misfirabga kerak yo'q. Samolyotga chipta olasiz, uchib ketaverasiz. Hamma tarafingiz qibla. Mana men yaqinda Koreyaga borib keldim. Tavba deydi-yu, Koreya O'zbekistonning avtonomniy oblasi bo'lib qopti. 800 ming o'zbek bor ekan. Voy tavba. Lekin karislarga qoyil qolganim yo'q ey. Tavba deydi-yu, karislar qimirlagan narsani o'sha bo'lsa yeb qo'yagan padarlari. Ilonmi, tashvaqami, qurvaqami, baliq o'sha bo'lsa bo'ldi. Lekin yana bir nimaga e'tibor berdim karislarga. Tavba deydi-yu, ikkita cho'p bilan, ikkita cho'p bilan karis guruch o'ydib yeb o'tiribdi. O'zbekistonda GAI xodimlari mala desa ekan. Bitta cho'p bilan butun oilasini boqadi, baraka topkurlar. Ha, pravasini oldirganlar, ha. Boraganda, ha. Amerikani sehrli diyor dedi, ishonmanglar. Amerika sehrli diyor emas, mana O'zbekiston sehrli diyor. Sababiki, ketmonni arig'i bo'yida tashab keting, bahorda ko'karib ketib qoladi. Amerikada qanaqadir shoshqaloq odamlar turar ekan. Yonidan ota-onasi o'tib ketsa ham tanimayapti-da. Mana men O'zbekistonda biron joyga borsam, meni ko'radi, Boltoyga. Qalaysiz, qara, keling bir pelli choy bor deb. Yo'q, unaqa emas, shunda ko'rdi, keldi deydi. Vso. Lekin Amerikada ham o'zbek ko'p. Endi g'alati, amerikanizda vobshe g'alati. Endi jinni desam qo'pol. G'alatilik shundaki, hozir etsam ishonmaysiz. Nyu-Yorkda amerikanit, Nyu-Yorkda $200 ko'zim bilan ko'rdim. Itini massajgohi bor deya. U jinnimi, men jinnimi? Mani itim 16 to'lgan. Kaltaydan bu yoqqa o'tmaydi, baraka topsin. Lekin o'zbek Amerikada ham ko'p o'y. Ikkita o'zbek millati bilib qo'yinglar. Dunyoda eng qiziq millatlardan bittasi o'zbek bo'ladi. Sababki, endi Amerikada ikkita o'zbek bir nimani ko'rsa o'zbek bilib qo'ying, oxirigacha ko'radi. Iloji bo'lsa borib ushlab ham ko'radi. Amerikada bino yonayotganmish, 2 etajli bino. Abdurayim, ana binoni yonishini qara, chiroyliligini ya. Yur borib ko'ramiz, borib qarasa bog'chi yonayotgan ekan. Pasharniylar birin-ketin bolalarni olib chiqayotgan ekan. Abdurayim, bularni miyasi ishlamaydi, bittadan olib chiqyapti. Say 2-chi etajga chiqqanda oynani oyog'ing bilan sindirib bolalarni otib yuboraverdi voy debdi. Unisi 2-chi etajga chiqib, oynani sindirib bolalarni otib otganmish. Pastdagisi ushlayapti. Tepadagisi tashlayapti. Pastdagisi ushlayapti. Endi Amerika negri bolasi ham bor. Negri bolasini tashlab yuborgan ekan, pastdagisi ushlab olib, padaringa la'nat, kuygalarini tashlamagin degan ekan. Qarang, qanaqa ajoyib zamonda yashayapmiz. Xudoga shukr qilishimiz kerak. San'atkorlarimiz ko'p. Hozir niyat qildik, mana shunaqa yengiz sahnalarda, mana shunaqa yengiz zallarda katta-katta san'atkorlar kelib sizlarning xizmatingizlar bo'lsa, haqiqatda ham rost. San'atkorlarimiz ko'p, lekin san'atkorlarimizning orasida kechirasiz, hozir nima moda bilasizmi? Klip olish moda, klip.
klip degani ashularni fonida yuradigan narsani klip deydi. Endi bizani san'atkorlarning ko'pchiligi Michael Jackson emas. Michael Jacksonning bitta klipini ko'ring, butun dunyo ko'z oldingizga keladi. Bizani san'atkorlarning klipiga e'tibor bering. Yo zinapoyda turib ashula aytadi. Yo qurib qolgan basseynning ichida lop etib chiqib keladi. Undan keyin ashulachilarga maqtanchiq, o'zini mashinasi yo'q, to'chni bilaman. Tramvayda yuradi, lekin Mercedes haydab chiqadi. Uchastkasi yo'q, birorgida kvartirada turadi-da, hashamatli uyda klip oladi. Yangajon menga xotin topib bering deb. Bir xillari 4 o'g'il tuqqan xotini bu yerda qolib ketib, o'ynashi bilan televizorga chiqadi. Mart bo'lsang, menga o'xshab, uyalmasdan, qo'rqmasdan opchi xotiningni televizorga qop qoragina qilib, zavodskoy zagara bilan. Hind bo'lsa ham o'zimiki, ko'rdingizmi opajon? Ko'rdingizmi, chiroylimi? O'tibdi firma Vinikov не вяжет deydi. Men hozir birin-ketin kliplarni aytaman, sizlar eski olinglar. Ortiq otajonov o'g'li bor, Ulug'bek otajonov. Qishin yozin shu bola basseyndan chiqadi, shamollab qolmasmi shu bola? Anvar Sanayev degani borsa, Samarqandda popularni ekan Anvar Sanayev. Otasi iskalalas bo'lganmi bilmadim, qo'yliqni ko'prigidan bu yoqqa kelmaydi bu bola. Yana bittasi bor. Yosh qizchalarimiz yaxshi ko'radi. Ji O'zbekistonda popularni Jahongir Otajonov. Chiburashka. Qulog'ini mashlab ayollarni qo'shib, men bilaman, ayolni kimni yaxshi ko'radiganingizni bilaman. Ilhom Parmonovni yaxshi ko'rasizlar. Otasiga rahmat shu yigitdi-ya. 3 yil tinmasdan onajoningni rozi qilgin deb kampirlarni pensiyasini yig'ishtirib bo'ldi shu bolada. Ilhom Parmonov uylanganida endi boshqa ish qilyapti. O'zimni to'xtata olmayman. To'xtaysan, hamma to'xtagan, sen ham birga to'xtaysan. Toshpolat Matkarimov degani bor. Ohangaralik O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, erkak odam. Qaysi shoir yozib berdi ekin bu she'rni ya? Tavba deb aytib, erkak odam ham shunaqa televizorda ashula aytadimi? O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist aytayotgan ashulasini qarang. Otki ko'nglim boshqacha deydi. O'l. Bor, otxonada yot bo'lmasa. Otga ko'ngil bersam, yor yig'lar deydi, yorga ko'ngil bersam, pu durraga. Xotinimni bir o'psam deydi, tur o'paman otimni deydi. Voy durra. Terlab turgan otov ko'raman ahvolingni. Surxondaryodan bittasi kepti, Dinov shahridan. Endi qanday televideniya xodimlari chiqarib yuborgan bilmayman. Endi keling, chiqsa chiqaqolsin, 55 ga kirgan kop-katta erkak. Voy, agar ishonmasanglar kasetani olib tekshirib ko'ringlar. 55 ga kirgan erkak aytaman, hozir shoirlar qanaqa she'r yozadi bilmayman, unga yozib bergan odamni qarang. Mana shunda turibdi-da, 55 ga kirgan erkak ham shunaqa ashula aytadimi? Aytayotgan ashulasini endi uyat bo'lsa ham aytaman-da, mana shunda turibdi-da, ona sutun deydi, eshitib turing. Erkak odam aytayapti. Ona sutun totkim keladi, tu durraga. Ha, o'zing 55 ga kiribsan, onangning suti qatiq bo'lib ketgandir, baraka topgan. Buyog'i ham bor ekan. Beshiklarda yotkim keladi deydi. Voy jinni. Sen beshikda yotsang, sumayni qataramiz senga. Suvarchi chaqirib, suvarga qildiramizmi? Mahmud Namozov. Bu Gagarin. Qizlarimizni qulog'iga to'r qator lag'monni osib oldi shu bola. Aldiydi qizlar aytayotgan Mahmud Namozov ashulasini qarang. Osmondagi yulduzlarni marvard qilib taqib qo'yaman, oyni olib beraman. Mana olib beradi oyni. Birovni qiziga marvar taqqandan ko'ra o'zingga bitta kostyum shimasang shu ka. Otangni oqishtonda chiqasan pasta ya'ni. Mana. Rahmat bugun konsertimizni ko'rib turibsiz, haqiqatda ham o'z elga xizmat qilayotgan yigit, ham O'zbekistonga, ham Tojikistonga xizmat qilayotgan mardonni ko'zimiz bilan ko'rib turibsiz. Haqiqatda Xudo bergan ovozi bilan aytayapti. Men shu yigitni bir ko'rganda havas qilgan debki, Alloh har birimizga shunaqa farzand bersin. Desam, uyga kelsam nevara ko'rgan ekanman. Nevaramni otini shu insonning nomi bilan nomlagan edi. Bor bo'lsin, sog' bo'lsin. Kim bo'lishimizdan qat'iy nazar, Xudo tinchligimizni bersin. Qarang, bu yerda juda ham ko'p onaxonlarimiz o'tiribdi. Sizlarning boringlarga shukr. Onasi bor xonadonni payzi bo'lakcha bo'ladi. Ilohim boringlarga shukr. Sababiki, sizlar borsizlar, mana shunaqangi dunyomiz ko'rkam va chiroyli bo'ladi. Hozirgi ashularni mardon manimcha faqat sizlarga bag'ishlaydi. Kutib olinglar. O'zbekiston, Tojikiston xalq artisti Mardonjon Mavlonov. Assalomu alaykum.
Shahar xokin tavof etgayi butun el buyuklar xao ki bu xatti jabindir unutgaymo
خوشی آدی رحمت نی سوی لذت مثل انگ بندر سمر قنجیل مقل گنج عالم از را جخان اخلین دازی آفریندر اگر دنیا اوزم بلسه سمر قن وزوک کوس عطا قلگن میگندر ادا بلمه سمر قنمت حیفانیه اخر اوزای قلی روی زمین دار ادا بلمه سمر قنمت حیفانیه اخر اوزای قلی روی زمین دار سمرقند سی کلی روی زمین است سمرقند سی کلی روی زمین است هوایش خورم و خاکش مهین است سمرقند سی کلی روی زمین است اگر خواهی ببینی جنتی آن سمرقند سی کلی روی زمین است همین است و همین است و همین است سمرقند سی کلی روی زمین است سمرقند سی کلی روی زمین دار سمرقند سی کلی روی زمین است مهرم قبلسی جانگه یقندر سمرقند سی کلی روی زمین است شهر خاکین توافت که بطن ایر سمرقند سی کلی روی زمین است بیوکلر خاکی بو خطی جبندر سمرقند سی کلی روی زمین است هر شهر سمرقند و یدین شهر قیگاه که مراد است نگر این شهر هر شهر سمرقند و یدین شهر قیگاه که مراد است نگر این شهر یادتر تو را میگیرم این شب بگاه که مراد است مگر این شب یادتر تو را میگیرم این شب بگاه که مراد است مگر این شب هر شهر سمرقند آید این شب بگاه که مراد است مگر این شب هر شهر سمرقند آید این شب بگاه که مراد است مگر این شب ساره در هوا میبینم این شب بگاه که مراد است مگر این شب زمین را زیر پا میبینم این شب بگاه که مراد است مگر این شب بر شهر سمرقند آید این شب بگاه که مراد است مگر این شب بر شهر سمرقند آید این شب بگاه که مراد است مگر این شب بگاه که مراد است مگر این شب دستهای مینارت میگری راست پشتاق سرم گنجی نیناس نان و نمکم براحت پشواز بگاه که مراد است مگر این شب بر شهر سمرقند آید این شب بگاه که مراد است مگر این شب بر شهر سمرقند آید این شب بگاه که مراد است مگر این شب چادر بسرهای گل وقتی رفتنش یاره چادر بسرهای گل وقتی رفتنش یاره آمد آمد و گردم وقتی رفتنش یاره چادر بسرهای گل وقتی رفتنش یاره قد قامت و گردم وقتی رفتنش یاره چادر بسرهای گل وقتی رفتنش یاره تو یاره که من باشی وقتی رفتنش یاره چادر بسرهای گل وقتی رفتنش یاره از آمدن و گردم چادر بسرهای گل وقتی رفتنش یاره چادر بسرهای گل وقتی رفتنش یاره جانانی من
منبرم دلداری ماخ پیکرم سرویسی منبرم دلداری ماخ پیکرم بیا بیا دم برم بیا بیا دل برم بیا بیا دم برم بیا بیا دل برم دلبری جانانی من ای آفتی جانی من دلبری جانانی من ای آفتی جانی من سخته بی کو جانی من جانانی من سخته بی کو جانی من جانانی من Oh,
سقیر یا ساز یا بیجا اسرگی یا سقیر یا ساز یا بیرگی جا یاری کنم یاری کنم یاری کنم یاری کنم یاری کنم Okay.
دليلي Yeah,
Buyurun. Ballarizi huzurunu kurayım. Hamma bana şu haktı Cizza halkıdan tabrikleyim ben. Bana şu bayır utken hayit mına, kilaken yenge il mına hamma layını tabrikleyim ben. Ömürlerin salamat boşetan, salamat buluyla. Maravat kansetimiz devam etmeli. Salam azizam. Maravat. Basın. Hey hey. Azizam salam, isen daram on şeketam mas salam. Salam azizam, azizam salam, isen daram on şeketam mas salam. Oh,
sevdalım aşıktan masalım Salam azizem, azizem salam Hüseyin Doran aşıktan masalım teatri. Bu her yerde yok. Bütün dünyada izleyip tosayızı gəm top olmayızlar. Lekin bitti yakka yagona el miros. Teatrimiz gəm bitti karsaklar basın. Barça bana şey konserti uyuşturgan. Ama şey bana şey boş koş bulup durgan. Bana Oktamjon Hakimovga. Mama Rasul ve Madam Ünufga. Ve bana bir yerde sizlerini bana hoşnut kılıp durgan bana sozandalar. Bana kızlarımız bana bir yerde. Mana oğullarımız, hamar sizlerin rahmetleriz, karsaylarız bilen olsun. Doshsan salomman qadim Ko'zlarim qarosi tilga payvandim Ajdodlar qoldirgan ildizim bandim Ajdodlar qoldirgan ildizim bandim Qanim Samarqandim Samarqandim Jahon ayvonida ko'ksi baland Qanim Samarqandim Samarqandim Jahon ayvonida ko'ksi balandim Obida shaharlar dunyoda bisyor Har biri benazir Tengsiz betakror Ammo salom
salobata yagona sardor ammo salobata yagona sardor Samarqandim Samarqandim jahon ayvonida ko'ksi baland Samarqandim Samarqandim jahon ayvonida ko'ksi balandim Asher bitsam min doston bular Ulmoni gumbazda registon bular Shaniga asher bitsam min doston bular Ko'rgan shoh ko'rmagan shaymon bular Ko'rgan shoh ko'rmagan Shaymon bular qanim Samarqandim Samarqandim jahon ayvonida ko'ksi baland qanim Samarqandim Samarqandim jahon ayvonida ko'ksi baland Ozila tengdoshsang solnoman qadim Bizlarim qarosi dilga payvandim Ajdodlar qondirgan ildizim bandim Ajdodlar qondirgan ildizim bandim Samarqandim Samarqandim jahon ayvonida ko'ksi baland Qanim Samarqandim Samarqandim jahon ayvonida ko'ksi baland Jahon ayvonida ko'ksi baland Jon ayvonida ko'ksi balandim Asr mucizası Gayret Video Plus Studiyası Gayret Video Plus Studiyası takdim etdi. Gayret Video Plus Studiyası Oilaviy tadbir va bayramlarni tashkil etish, o'tkazish, texnik va ijodiy xizmat ko'rsatish, ularni video tasvirlarga tushirish, suratga olish va audio yozuvlarini video, audio, CD, VCD, DVD va boshqa zamonaviy mahsulot turlarini o'z zimmasiga oladi. G'ayrat Video Plus studiyasi. G'ayrat Video Plus studiyasi mahsuloti sertifikatlangan, xizmatlari litsenziyaga ega. Asr mucizasi G'ayrat Video Plus